Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun sizlar bilan xitoy tilidagi 6-darsni boshlaymiz. Ya'ni HSK 1 darajani 6-darsi. Bugungi darsimiz mavzusi Jintian Ji Ha. Jintian Ji Ha, ya'ni bugun nechinchi sana? Xo'p, bugungi yangi so'zlarimiz Shengsi. Shengsi. Birinchi so'zimiz Çin. Çin ya'ni marhamat. Misol uchun marhamat choy iching demoqchi bo'lganda Çin hı cha. Çin hı cha. Yoki da marhamat o'tiring. Çin zuo. Çin zuo shu ko'rinishda keladi. Keyingi so'zimiz wan. Wan ya'ni so'ramoq degan fe'l. Bu ikkita so'zimiz birlashib, ya'ni Qingwen so'zi kechirasiz, so'rasam maylimi degan ma'noda keladi, ya'ni kechirasiz biron narsa. Qingwen nitsa shima minzi, kechirasiz ismingiz nima? Shu ko'rinishda keladi. Keyingi so'zimiz Jintian. Jintian bugun degan ma'noda. Keyingisi ha. Ha ya'ni raqam. Bu asosan raqamlardan oldida keladi. Tartib, raqamlardan tartibida. Misol uchun 1-chi xona, 2-chi xona, yoki da telefon raqamlarida kelishi mumkin so'raganda. Ikkinchi ma'nosi kun. Ya'ni kunni qaysi chisloligini aytmoqchi bo'lsangiz, qaysi sanaligini aytmoqchi bo'lsangiz ha so'zi ishlatiladi. Hozir buni misollar bilan ko'ramiz darsimiz davomida. Keyingi so'z bu yue. Yue oy. Ya'ni 1 yildagi 12 oy. Bu osmondagi oy nazarda tutilmagan. Bu o'sha yanvardan dekabrgacha bo'lgan oylar degan ma'noda keladi. Keyingi so'z sinchi. Sinchi hafta degan ma'no. Anglatadi. Sinchi hafta. Zuotian. Zuotian kecha degani. Mingtian. Mingtian ertaga degan ma'noda. Chu. Chu bu barmoq fe'li, biron joyga barmoq. Suesya. Suesya maktab. Misol uchun Wo chu suesya. Men maktabga boraman. Wo chu suesya. Men maktabga boraman. Kan. Kan ko'rmoq degan ma'noda keladi. Yoki da o'qimoq degan ma'nosi ham bor. Qachonki jurnal yoki kitoblar bilan birga kelsa, misol uchun kan shu bo'lsa, kitob o'qimoq degan ma'noda qo'llaniladi. Manamiz keyingi so'zimiz shu, ya'ni kitob. Kan ko'rmoq, shu kitob. Kanni ikkinchi ma'nosi o'qimoq dedim. Qachonki kitob jurnallar bilan birga kelganda. Shunda kan shu. Kan shu. Bugun sizlar bilan biz hafta kunlari va oylarni o'rganamiz. Xitoy tilida oylarni nomlash unaqa qiyin emas, oson. Boya yetib o'tganimdek yue, ya'ni oy dedim. Oy ma'nosini beradi. Shu so'zni yodlab olsak bo'ldi. Qolgani 1 dan 12 gacha sanaymiz bo'ldi. Misol 1-chi oyimiz iyue. Iyue yanvar. Aiyue. Aiyue fevral. Sanyue. Sanyue mart. Siyue. S yue april. Wu yue. Wu yue mai. Liu yue. Liu yue iyun. Qi yue. Qi yue iyul. Ba yue august. Jiu yue sentyabr. Shi yue oktyabr. Shi yi yue noyabr. Shi ar yue dekabr. Shunda 1-dan 12 gacha raqamlarni qo'yib, oldiga yue so'zini qo'ysak,
oy nomlari kelib chiqadi. Xo'p, bu oy nomlari keyingisi bu hafta kunlari. Boya aytib o'tganimdek, sinchi hafta degan ma'noni beradi. Sinchi so'zidan keyin raqamlarni qo'yib chiqsak, ya'ni haftaning nechinchi kuni? Birinchi haftaning birinchi kuni sinchi i, dushanba. Haftaning ikkinchi kuni sinchi a, seshanba. Sinchi san, chorshanba. Sinchi s, payshanba. Sinchi vu, juma. Sinchi lo, shanba. Faqat yana yakshanba raqam bilan etilmaydi. Yakshanbani ikki xil usulda etish mumkin. Sinchi r va sinchi tien. Sinchi r yoki da sinchi tien yakshanba degan ma'noni anglatadi. Jintian, jiyue, jiha. Jintian, jiyue, jiha. Ji bu so'zimiz qancha, nechta degan ma'noni beradi, so'roq so'z. Chisloni so'raganda, sanani so'raganda ishlatamiz, ya'ni jintian jiyue nechinchi oy, yue oy, jiha nechinchi. Xitoy tilida sanani so'raganda xuddi shu usulda so'raymiz. Jintian jiyue jiha. Hop. Misol uchun bu savolga javobimiz jintian wu yue, ya'ni 5-chi oy, mai, shi liu ha, 16-chi kun, yoki da shi liu ru. Shu yerda mana ikki xil usulda kun ma'nosini berishimiz mumkin. Ya'ni 16-chi kun. 5-chi oy, 16-chi kun. Hop, nimaga ha yoki da ru? Ha so'zi og'zaki nutqda ishlatilmadi. Shuning uchun savol berganimizda bu yerda ha ishlatilgan. Ha. Ru so'zi bu ham kunni ma'nosini beradi. Bu yozma hujjatlarda qo'llaniladi. Rasmiy hujjatlar, yozma hujjatlarda daftarga yozganimizda yoki da bunda shartnoma bo'lishi mumkin. Umuman hujjat ishlarida ru qo'llaniladi. Og'zaki nutqda ha. Keyingi muhim jihatimiz xitoy tilida sanani so'raganda katta miqdordan kichkina miqdorga qarab javob beriladi. Ya'ni birinchi har doim oy deb aytamiz, nechinchi oy va nechinchi sana, undan so'ng haftani qaysi kuni. Xo'p. Misol uchun bugungi sanamiz 20-may. 20 may bo'lsa, quyidagicha javob berishimiz mumkin. Bu yue. Bu yue. A shi ha. Hozir yozib o'tirmayman. Yozishdan noqlayapti. Jin tian ji yue ji ha deb savol bersa, jin tian wu yue a shi ha. Haftani juma kuni ekan, sinchi vu bo'ladi. Davom etamiz. Keyingi grammatika xitoy tilida ham, undan barcha tilda gaplarimizda ko'pincha ikkita fe'l bo'ladi. Misol uchun aytishimiz mumkin, men maktabga boraman o'qish uchun. Gapda ikkita fe'l. Bormoq va o'qimoq. Xitoy tilida ham xuddi shunaqa gaplar bo'ladi. Misol mana men shu maktabga o'qish uchun boraman degan so'zimizni xitoy tiliga o'giradigan bo'lsak, egadan keyin har doim baribir fe'l keladi. Xo'p, qaysi fe'lni birinchi qo'yish kerak? Gapimizda qaysi fe'l birinchi bajariladigan bo'lsa, o'sha fe'l birinchi qo'yiladi. Misol uchun men mana bu yerda misolimiz bor. Vo chu jonguo chi si han yu. Men gapning egasi chu boraman. Qayerga? Mana joy nomi Xitoyga. Jonguo shu nima qilish uchun, ya'ni shuesi hanyu ikkinchi fe'limiz o'qimoq. O'qimoq. Shuesi hanyu.
bu formula çu fe'lini qo'llanilishiga ham bu formula aslida hozir bu yerda çu fe'lini qo'llanilish tartibi gaplarda qandoq qo'llanilishi uchun quyidagi formula berilgan kitobimizda çu ishlatilgandan keyin albatta joy nomi bo'lishi shart chudan keyin ya'ni bormoq qayerga bormoq o'sha boradigan joy nomi bo'lishi kerak undan keyingi fe'l nima qilish uchun boradigan bo'lsa nima uchun nima qilish uchun borayotganini aytayotgan bo'lsa keyin keyingi fe'lni qo'yiladi misol uchun woman chu jongo fanguar chi jongo san fanguar bu restoran jongo xitoy bilamiz shunda xitoy restoraniga xitoycha ovqat jongo san yeyish uchun boramiz woman chu jongo fanguar chi jongo san keyingi misolimiz wo chu su sa kan shu men maktabga kitob o'qish uchun boraman bu formula bormoq fe'lini qo'llanilishi bo'yicha berilgan formula Xo'p, bugungi birinchi tekstimiz hozir eshitib ko'ramiz keyin tarjima qilamiz birgalikda Text 1. 请问今天几号？今天九月一号。今天星期几？星期三。请问今天几号？接起来是不管你星期三了。今天九月一号。Bugun 1-sentyabr, ya'ni 9-oy 1-sana, 9-sentyabr. Jintian sinchi ji, bugun haftani nechinchisi, nechinchi kuni? Sinchi san, bugun haftani 3-chi kuni, ya'ni chorshanba. Keyingi tekstimiz eshitamiz va eshitgandan keyin tarjima qilamiz. Text 2. 昨天是几月几号？昨天是8月31号，星期二。明天呢？明天是9月2号，星期四。昨天是几月几号？昨天是8月31号，星期二。Yani, kecha nechinchi oy, nechinchi kun edi? Kecha sana nechi edi? Qisqa qilib oladigan bo'lsak, javobimiz zotian shi ba yu, ya'ni 8-oy, avgust, san shi yi hao, 31-oy. Shunda kecha 31-avgust, sinchi a, haftaning ikkinchi kuni, ya'ni seshanba. Mingtianni ni? Biz bu ham savol bergan ulamlari ertaga chi, chi degan ma'noda beradi. Shunda ertaga chi. Mingtian shi jiu yue er hao sinchi si. Mingtian shi jiu yue er hao sinchi si. Ertaga 9-oy 2-sana haftaning 4-kuni, ya'ni 2-sentyabr payshanba. Davom etamiz. Keyingi, ya'ni oxirgi tekstimiz. Eshitamiz va yana tarjima qilamiz. Mingtian xingqi liu, ni qu xuexiao ma? Wo qu xuexiao. 你去学校做什么？我去学校看书。好，明天星期六，你去学校吗？有的耶。上班，先买个电脑来上吗？
我去学校。Men boraman, men maktabga boraman. Ne uchun siz sog'dirsizmi? Sen maktabga nima qilish uchun borasan? Ya'ni nima qilgani borasan? Bu chusiy sog' qanshu, men maktabga kitob o'qish uchun boraman. Bugun o'rgangan so'zlarimiz bo'yicha topshiriqlar bajarishni boshlaymiz. Avvalgidek rasmdagi to'g'ri keladigan so'zni bu yerda berilgan xitoycha so'zlarni yoniga qo'yib chiqishimiz kerak. Ketdik. Birinchisi shu. Shu kitob degani. Shunda i variant to'g'ri keladi. Keyingisi jongguo cai. Jongguo cai xitoycha taom. D variant. Suisao. Suisao maktab. A bo'ladi. 25号 25 kun C variantimiz doğru keladi 25 dekabr Yue Oy Kanshu kitob o'qimoq degan B variant bo'ladi Keyingi topshirig'imiz rasmga qarab qolib ketgan so'zlarni qo'yishimiz kerak. Ketdik bo'lmasa jintian shi. Obyoda yue, ya'ni oy, keyin ha kun turibdi. Yuedan oldin 5-chi oyligini qo'yishimiz kerak. Yanvar birinchi bo'ladi. Yue 1 yanvar ekan, i ha. Hop, haftani qaysi kuniligi tiniq berilmagan taxminan qo'yamiz. Sentyabr. Bu taxminan qo'yildi. Keyingisi jintian. Yue ha. 5-chi oy, 5-chi sanaligini yozishimiz kerak. 18 may. Shunda wu yue shi ba hao bo'ladi. Keyingisi 22号. Ya'ni 22-chi sana shu 22-chi sanamiz chorshanba. Sinchi san. Keyingisi 23-hao shu payshanba kunimiz sinchi si bo'ladi. Oxirgi topshirig'imiz mingtian bu chu biron joy kan biron narsa ko'rish uchun rasmni ko'rishimiz mumkin kitob o'qish maktab deb olamiz bugun o'tgan so'zimiz maktabga kitob o'qish uchun boraman mingtian wo chu suisao kan shu bu oxirgi topshirig'imiz edi bugungi darsimiz tugadi